Alhamdulillah, Arafa. Arafa qanday kunligini bilasizmi? Quyosh chiqqan kunlarning, duo qabul qilinadigan kunlarning eng afzali. Allohning bugun men sizlarning diningizni mukammal qilib berdim. Sizlarga ne'matimni batamom qildim va sizlarga islomni din deb rozi bo'ldim degan oyati nozil bo'lgan kun. Haj ibodatining eng buyuk rukni Alloh taolo bandalarini eng ko'p jahannamdan ozod qiladigan kun. Alloh farishtalarga bandalari bilan maqtanadigan kun. Hojilarni va boshqa insonlarni mag'firat qiladigan, jahannamdan ozod etadigan kun. Hojiga bora olmagan, ro'zador odamlarning o'tgan yilgi va kelasi yilgi gunohlari kechiriladigan kun. Mag'firat so'raladigan, tahlillarni ko'paytiradigan kun. Arafa kunining eng afzal duosi haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shunday deganlar: "Men va mendan oldingi payg'ambarlar aytgan duo: La ilaha illalloh vahdahu la sharika lah, lahul mulk va lahul hamd va huwa ala kulli shay'in qodir." Bu kun jahannamdan ozod qilinadigan kun. Alloh o'shalardan qilsin.